Assalomu alaykum, qadrli yurtdoshlar. Toshkent Moskva, Moskva Toshkent yo'nalishi bo'yicha sifatli, ishonchli reys va avtobus xizmatlari, jigarlar. Ko'rib turganlaridek, mana avtobusimiz. Hozir hamyurtlarimizdan so'rab o'tamiz. Здравствуй, дорогой. Как дела, брат? Как автобус, тебе понравился? Место вообще хорошее. Все нормально, да? Государственные рейсовые автобусы, брат. Ну, как тебе вообще самолет в автобус? Как ты выбрал автобус, брат? Для чего? Посмотрел в Ютубе ваше объявление, позвонил, решил, посмотрел, все так удобно, большой автобус, решил на автобусе поехать. Ну, для чего именно выбрал автобус, братан? Ну, в первую очередь, экономнее, подешевле, чем поезд. Плюс этот, как его, дорогу посмотреть, там, попробовать. Самое главное. Хорошо, брат. Если что, как доедешь, наш канал есть, да, братан? Да, я сегодня лайки вам поставил. Хорошо. Когда едешь, тоже напиши комментарий обязательно. Ладно, брат мой. Счастливый пути. Aka, assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Qaysi shaharga ketyapsiz, akam? Moskvaga, aka. Moskvaga. Avtobusimiz yoqdimi? Yo'qda, aka, zo'r. Avtobusni nima uchun tanladingiz, aka? Ketishda. Sifati zo'r. Sifati zo'r, xo'p. Mana sifati ketdi yana. Yana nima uchun avtobusni tanladingiz, aka, ketishga? Prezident tomonidan tanlangan bu avtobus. Prezident tomonidan qo'yilgan. Ha, yana nima qulayligi bor ekan, aka, avtobus? Yaxshi. Nimaga именно avtobusda ketyapsiz, samolyotda uchmayapsiz, aka? Avtobusda maza qilib ketasiz-da. Avtobus sizga yoqadi. Gap yo'q. Sog' bo'ling, yaxshi yetib oling, aka. Tavsiya qilasizmi yaqinlarga? Xo'p bo'ladi. Akalar, hormanglar. Assalomu alaykum. Yaxshimisiz, aka? Qalay, aka, sharoit? Joyidami? Ha, hammasi joyida, yaxshi. Yaxshi ketyapsizmi? Qaysi shaharga ketyapsiz? Kazanga. Kazanga. Avtobusni nima uchun tanladingiz, aka? Avtobus birinchidan hamyonbop. Hamyonbop. Qirg'izcha, to'g'risini shuni. Shu endi taksilar ham har xil ko'p bo'ldik. Hozirgi kunda nimaga именно samolyotda uchmayapsizlar, avtobusda ketyapsizlar? Endi samolyot ham o'sha har xil sharoitga qaraydi-da. Sharoitimiz endi shu ko'taryapti, ham yaxshi. Nima desa bo'ladi. Rossiyaga ishlagani ketyapsizmi? Ishlaysizmi Ha, постоянно? 13 yildan beri ishlayman, premyer ministr darajasida ishlayman. Rossiya yoqadimi? Ha, yoqadi. Qozog'istonda, Tataristonda bo'laman. Yaxshi to'laydi shekilli, aka. Gap yo'q, aka. Oq yo'l, yaxshi yetib oling, aka. Sog' bo'ling. Aka, assalomu alaykum. Hormang. Charchamayapsizmi? Assalomu alaykum, aka. Tinchmisiz? Qaysi shaharga ketyapsiz, aka? Moskvaga? Ha, gap yo'q. Qalay, aka? Sharoit joyidami? Sharoitlar zo'r. Kamchiliklar yo'qmi? Ha, bo'ldi, akam, gap yo'q. Ham qulay ekan mana. Yaxshi. Самое главное. Avtobusni именно nimasi yoqdi, aka? To'g'risini ayting. Qayerdan topdingiz? Qanaqa qilib topdingiz, aka? Telefondan topib, gaplashib keldik mana topib. Gap yo'q. Necha dedik? Xo'p bo'ladi. Nasib qildi. Birinchi marta ketishingizmi? Ya, 3-4 marta borgan. 3-4 marta borgan. Yaxshi qo'yilmagan edi avtobuslar. Mana endi qo'yildi. Avtovokzalda o'zidan yaxshimikan, qulayliklar joyidamikan? Yolg'on bo'lmadimi, aka? Gap yo'q, aka. Oq yo'l, yaxshi yetib oling. Akalar, mana ko'rib turganlaridek, sifatli reys avtobuslarimiz davlat tomonidan qo'yilgan прямой reyslar.